Bismillahirrohmanirrohim. Demak, mana siz azizlar bilan, qarindoshlar bilan suhbatimizda bejiz vaqt o'tkazmaslik uchun opa dadamizning sunnatini qilib, u kishi dostonlarni she'riy qilib aytib berardi-yu. Biz endi dars she'riy qilib o'shaqa So'fi Alloyor hazratlarining Sabotul Ojizdan dars o'qiyapmiz sizlarga. Ana Alloh taoloning sifatlarini bayon etgan bugungi darsimiz. Bismillahirrohmanirrohim. Subutidir aning 8 sifati, sifat zoti emas, na g'ayri zoti. Subuti degani sobit, ya'ni o'zgarmas degani, mahkam. Alloh taoloning bilamizki 99 ta ismi sifatlari bor. Shuning ichidan 8 tasi bular sifatlari. Endi bu nima degani? U mana shu Alloh taolo mashi degani ham emas. Mashindan tashqari degani ham emas. Ya'ni mashda 8 ta sifat bor. U 8 ta sifat, mana shu 8 ta sifatni o'zi Alloh taolo shu bilan bo'l, mana hammasi Alloh degani emas. Lekin mashindan tashqari ham degani emas degani. Buni sekin tushunamiz endi. Bular qaysilar? Hayotu, ilmu, qudrat, ham, basar, sam, irodau, kalom, takvindur, sham. Shamdan murod siz bilan biz endi talab ilm bilganki, Alloh taoloning 8 ta shu o'zgarmas sifatlari hayot, doim Alloh taolo tirik. Alloh taolo alim, biluvchi zot, ilm. Alloh taolo qudratli zot. Basar, ya'ni ko'ruvchi zot. Sam, eshituvchi zot. Irodasi bor Alloh taoloning. Kalomi bor Alloh taoloning. Takvin. Bu ham Alloh taoloning bitta sifati. Endi kelin, endi shularni nima qiladi? Maydalab beradi bizga. Hayot o'ldirkim, tirikdir, o'zga bo'lmas. O'lar har zinafs hargiz o'lolmas. Alloh taoloning hayotligi shundayki, u abadiy hayot. Avvalu oxir. Va u Alloh taolo shunday zotki, ular har zinafs degan har bir tirik jon egasi albatta o'ladi, Alloh taolo hech qachon o'lmaydi. O'zini zotidan haydir o'shal shah, va lekin jismila jondan munazzah. Alloh taoloning tirikligi, odam tirik bo'lishi uchun badani va ruhi birga turish kerak. Badandan, tanadan ruh chiqib ketdi, odam o'ldi. Jasad bir ko'miladigan kessak bo'ldi endi. Ruh chiqib ketadi. Ruhni o'zi yolg'iz ham bitta tirik odam bo'lmaydi. Ya'ni qiyomatda qayta tirilishda ham biz shunga iymon keltirganmizki, mana bu jasadga Alloh taolo jasadni qaytarib tiriltirib, shunga ruhni qaytaradi. Xuddi biz bilan biz qanaqa uchun o'tirib qiblab yurgan bo'lsak, shunaqa bo'lib tirilib, yana jannatga kiramiz. Hali biz ruhimiz kiradi jannatga, jasadimiz turpoqda qolib ketadi degan gap bekor gap u. U qaytib tiriladi, mahsharga to'planadi va hokazo. Shu tiriklik odamniki shuda, hayvonot, insonotda tirik bo'lishligi joni bilan jasadi birga bo'lishligidan bo'ladi. Alloh taolo ashnaqangi jonga, jasadga muhtoj emas. Tushunarlimi? Kerakmasdir Xudoga hech qayu shay, g'anidur barcha olamdan o'shal hay. Alloh taologa tirik bo'lib turish uchun biror narsa kerak emas. Odam ovqat yemasa o'ladi, och qolsa. Nafas havo kislorod bo'lmasa o'ladi, nafas olmasa, suvga cho'kib ketsa o'ladi va hokazo. Alloh taoloda shunaqa bir narsa bo'lmasa hayot to'xtab qoladi degan narsa yo'q. Alloh taoloning tirik turishi uchun hali ozuqa kerak emas. Boshqa har qanday narsaga ozuqa kerak. U tosh bo'lsin, daraxt bo'lsin, inson bo'lsin, uni bir ozuqasi bo'lib turishi kerak. Ya'ni u million yil yashaydigan tosh bo'lsa ham, qanaqadir ob-havosi bir narsasi yetmagan paytda maydalanib, xumga aylanib majalanadi. Emas muhtoj hech ishga Haq taolo, yubormag'il ko'ngilni shay bu balo. Alloh taolo shunday zotki hech narsaga muhtoj emas. Hayolingga zarracha ham manaqa narsa kelganmi degan narsa kelmasin. Mana bu narsaga ham muhtoj emasmi degan narsa hayolingga kelmasin. Alloh taolo hech narsaga muhtoj emas. Agar munda yuborursan ko'ngilni, solur shayton ko'ngilga o'zga yo'lini. Agar hayolingga jinday ashnaqa narsa keldimi, shayton boshlaydi aldashni. Sekin-sekin shu Alloh taolo haqida bir noto'g'ri fikrlar olib kelishda boshlaydi. Sifatini biridur ilmi yoro, erur donoyi g'aybi oshkoro. Alloh taoloning ikkinchi sifati, 8 ta sobit sifatlardan ikkinchisi ilm. Biluvchi. Erur donoyi g'aybi oshkoro degani Alloh taolo yashirin u oshkora hamma narsani biladi. Sen bugun o'ylayotgan o'yingni ham biladi. Sen har birovga aytmagan bo'lsang ham, ertaga sen hali o'zingning xabaring yo'q, ertaga nimani o'ylaysan, ashuni ham biladi. Ertaga sen hayolingga nima keladi, ashuni ham Alloh taolo biladi. Sen hali hayolingga kelgan yo'q narsa. Alloh taolo biladi. Haloyiqdan kichikdir yo ulug'dir. Bo'libdir har ish yo bo'lug'liqdir. Haloyiq yana bandalar, Allohning bandalaridan
kichigidanmi, kattasidanmi, mikrobmi, kichkina haligi nima deymiz, atommi yoki bo'lmasam katta bir akulami yo planetami, bir ish bo'lib o'tib ketdimi shularning ichida? Endi bo'ladimi yo bo'lib o'tib ketganmi qachonlardir? Yo hozir bo'lyaptimi? Turishdir yo yurishdir xayri shardin. Nakim tegsa anga nafu zarardin. O'rnida turibdimi, yotibdimi, yaxshilik ishmi, xayr, yaxshilik narsami, yomonlik narsami? U odam insonga foyda tegadimi, ziyon tegadimi yoki mahluqotning o'ziga? Ko'ngilga ketsa qaysi holi pesha emas poshida ilmidan hamisha. Ya'ni seni hayolingga nimaiki ish kelsa, mahluqot hayoliga keladimi, seni hayolingga. O'sha hamma manoni ham bilamikin deydiganki hayolingga kelgan narsa bo'lsa, hammasi Allohning ilmidan pochtamasi degani emas, poshida degani hali posh deb qo'yamiz u. O'sha bekin degani, yashirin degani. Hali ko'chadan birov kelayotganda ayollar ochiq bo'lib qolsa posh deb qo'yadi. Ya'ni yashirinlar deganida u. Satrga kelinglar, erkaklar kelyapti, mehmonlar nomahram kelyapti deyish otalarimiz ashad deb posh deyish qo'yadi. Pochdan murod shu. O'sha emas poshida ilmidan degani Allohning ilmidan bekinib olgan narsani o'zi yo'q. Alloh taoloning ilmidan bekinib, Alloh bilmasdan qolib qoladigan narsani o'zi yo'q dunyoda degani shu. Bilur har kimda bo'lsa ma'rifatdan, biri qudrat erur 8 sifatdan. Endi uchinchisi mana ozgina bo'lsa ham Alloh taoloni tanigan bandalar bo'lsa biladiki, Allohning o'sha 8 ta biz aytgan sobit sifatlardan uchinchisi nima ekan? Qudrat. Qudrat nima endi? Nafslik yo nafssiz budu nobud. Nekim ikki jahonda bo'lsa mavjud. Zarardur, naf'udur yo xayri shardur. Yaqin bilgil qazo birla qadardir. Alloh taoloning qodirligi o'sha taqdirotni ham paydo qilib, taqdirni yaratib, shuni ushlab turishligi bilan. Shuni bilginki, nafas olayotgan narsami, joni tirikmi, toshmi, havomi, insonmi, bu dunyo ikki dunyoda, dunyo oxiratda, oxirat dunyosida ham zararli narsami, foydali narsami, yaxshilikmi, yomonlikmi, bilginki hammasi Alloh taoloning o'sha qudrat sifatidagi taqdiri, Alloh taoloning qilgan nimasi? Taqdiroti bilan bo'ladi. Seni ashdan qilmaganingda deb ovoraman. Ashi ish Alloh taolo taqdir qildi bo'ldi. Haloyiqning jami'i fe'li qavli emas bir zarra betaqdiri mavli. Shu insoniyatni-yu mahluqotlarni hammasini fe'li-yu, aytgan gapi-yu, qilgan ishi-yu hammasi Alloh taoloning taqdiridan zarracha tashqarida emas. Hammasi Allohning taqdiri bilan bo'ladi. Iroda aylagach halloqi olam har ishni bo'l dedi, bo'ldi o'shaldam. Alloh taolo nima? Kun deydi, fayakun bo'ladi. Nimaiki ishdi? Siz bilan biz arxitekturaga boramiz, plan qilamiz, proyekt qilamiz, chizamiz, magi pundanmi tumancha ko'tarsak, keyin deb ko'tarilsa, mancha qolar ekan, parayot rashotni olamiz deb o'zimizcha. Alloh taolo bitta kifoya kalima. Kun deydi, bo'ldi. Bo'l deydi, o'sha ish bo'ladi. Proyekti bilan ham hamma yo'q bilan bo'laveradi. Tushunarlimi? Na etsa erki boru qudrati bor, qo'li birla yaratdi demazin hor. Nimaiki qilaman desa, Alloh taoloning qudrati bor, Alloh taoloning erki bor. Qo'liga haligi bizga o'xshab asbob surishib olib, qasrab turib, taqirib turib urib, unaqa qilmaydi Alloh taolo. Yaratishlikda shu bir bo'l deydi bo'ladi. Tilingni saqla mundoq qavlibatdan, Xudovondim munazzahdir jasaddan. Kalomi haqdakim ya dayladi zot, aning bir vasfidir odamiy zot. Ya'ni Alloh taoloni Qur'oni Karimda yadulloh Allohning qo'li degan so'zni sen ashi qo'l deb tushunolmagin deyapti bu kishi. Bu Alloh taoloning bir sifati. Yani qudrati degan ma'noda sifati deydi. Aimma bildi Qur'on ma'nisini tuz, ko'ngilni qo'ymag'il sen har qayuyuz. Butun hamma aimmadan murod hamma ulamolar, hamma mazhab boshliqlari, ham katta olimlar hammasi Qur'onning ma'nosini to'g'ri tushunishdi. Sen ko'nglingni har tomonga burmagin. Basar ham sam'ani vasfi bila shak. Basar ma'nisi ko'rmak, sam eshitmak. Ya'ni Alloh taolo eshituvchi, maqluvchi, ko'ruvchi, eshituvchi zot. Buni ham Alloh taoloning sifatlari bu. O'sha haqiqatda shunaqa. Buni basarning ma'nosi ko'rishligi Alloh taolo ko'ruvchi zot, sam eshituvchi zot. Nekim mavjud erur dunyovi dunda, falakdan yuqori zeri zaminda. Dunyoda nimaiki bo'lsa, bu dunyoda nimaiki bo'lsa, osmonning tevasida bo'lsa-yu, yer tagida bo'lsa. Osmonning tevasida bo'lsa-yu, yer tagida bo'lsa. Eshitmak, ko'rmagu beshubha rayb, erur birdek hamisha zohiru g'ayb.
Alloh taolo hammasini eshitadi, ko'rib turadi. Yashirin bo'ladimi, oshkora bo'ladimi, insonni qulog'iga eshitadigan bo'ladimi, eshitmaydigan bo'ladimi, xayolda gapiradimi, Alloh taologa ichida yuragida xayolda yig'lab duo qiladimi, Alloh taolo eshitib turadi. Endi shu yerda ham qarangki, eshitmak ko'rmagidir qudratidan, quloqdan, ko'zdan emas bilgili aytadi. Ya'ni Alloh taolo siz bilan menga o'xshab quloqni solib eshitmaydi. Yoki Allohning ko'zi desak, u ikkita ko'z bo'lsa, bir tomondan ko'rish kerak edi. Alloh taoloning ko'rishligi, eshitishligi uni o'zi biladi. Yani Alloh taolo qanaqa shakli shamoyili ham o'zini Alloh taolo o'zi xohlaganini bildiradi bizga. Lekin biz bilamizki, ko'radi va eshitadi. Endi shuni ko'rishligi, eshitishligi sen bilan bizning hayolimizda emas. U o'zi Alloh taolo o'zi biladigan holatda. Quloq, ko'z bandaga hojat erur bas, Xudo hech qaysining muhtoji emas. Bandaga, mahluqlarga quloq kerak eshitish uchun. Ko'z kerak ko'rish uchun. Alloh taolo bunaqa narsalarga nima emas, muhtoj emas. Tirilsang oxiratda ey xaridor, Xudoyim ko'rsatur do'stlarga didor. Ya'ni qiyomat kunida tirilganda Alloh taolo o'sha jannatul firdavsda o'zi didorini ko'rsatadi inshaalloh. Shunda yana bilib olasan u yoqni. Vali ko'rmakni bechunu chunon bil, jihatsiz bil, mislsiz bemakon bil. Endi Alloh taoloni jannatda o'sha ko'radigan paytda qanaqa ko'ramiz? Ro'parangda mana eshik ochib chiqib keladimi? Yo osmondan qaraydimi? Uni sen hayoliga keltirma. Mana aql ko'ramiz deganda ana aql dema. Uni ko'rishlik sen o'zing bilmagan holatingni ko'rsatadi Alloh taolo. Deb shunda bilasan, aqling yetadi. O'shal kim bildirur beshakligini, bilir ul yaxshi ko'rsatmakligini. Alloh taolo shunday qudratli zot, o'zini qanaqa ko'rsatishni ham o'zi biladi endi o'sha paytda. Uni kimga ko'rsatishni ham o'zi xohlaganiga ko'rsatadi. Bilur har odamini bo'lsa esi, kalom ermish sifatini birisi. Ana endi odamlarni esi bor odam yana biladiki, men tevada aytib o'tdik, Alloh taoloning 8 ta sifatidan yana bittasi nima edi? Kalom. Kalom degani gapirish, so'z, ha? Kalomi hodis ermasdur qadim bil, ani ayg'on so'zi bekomi betil. Odam bolasi 2 yoshga, 1,5 yoshga, 3 ga kirganda til chiqib gapirishni boshlaydi. Alloh taoloning tili ashna bo'lib chiqqan emas, degan ashna bo'lib gapirishni boshlagan emas. Alloh taolo o'zi qanchalik abadiy, azaliy bo'lsa, gapirishi ham shunaqa, azaliy. Uni aytgan so'zini bekomi betil degani, kom degani og'iz degani, til degani til degani. O'sha og'izga, tilga muhtoj bo'lsa, o'sha bo'lsa, gapiradi odam bolasi. Shunaqa emas Alloh taoloning gapirishligi. Haloyiq so'zlamas bekomi tilsiz, Xudo muhtoj emas hech ishga hargiz. Alloh taolo odamlarga muhtoj emas, haligi til gapirishlikka, tiliga teskari chiqib qolsa, chuchib qoladigan unaqa emas. Bitilsa yo o'qilsa, olsa el yod, bular hodis erur ey odamzod. Qog'ozga yozilsa gap, ha? Uni qog'ozga qarab turib o'qisangiz, og'zidan ovoz, havo bilan gap chiqadi. Tilingiz u yer berga tegadi, harflar paydo bo'ladi. Ana o'shunda odam gapiradi. Bular hodisalar bular. Hodis deydi shunatini. Lekin Xudoyimni kalomini yaxshi bilbos, so'zini zotida yo'q harfu ovoz. Alloh taoloning gapirishida, so'zda harf ham yo'q, ovoz ham yo'q. Xohlagan bandasiga xohlaganini eshittiradi. Odamning tilini tushunmaydigan arg'in deydimi? Shu ariga vahiy jo'natib, ari ham tushundiyu odam alayhi Alloh taoloning so'zini. Payg'ambar Muhammad alayhisalomga Jabroil alayhisalomdan oyat kelayotganda yonida o'tirgan odam eshitmadi-yu shuni. Yonida qancha odam o'tirib, payg'ambarimiz terlayapti, ter bosib g'alati bo'lyapti. Qarashib o'tirib eshitmaydi. Buni men o'zim misol keltirib olmaydim bu narsaga, lekin men bitta misol bilan oddiyroq tushunishlar uchun zamonaviy odamlar o'ylab topgan kashfiyot bilan tushuntirish uchun o'na shahardagi odamga telefon qilishni gapirsa, ha? O'sha telefondan o'tayotgan signal marzi oldidan o'tib ketadi, endi masalan. Siz unaqa deyapti ekan deb ko'rib olmaysiz, uni ko'rinmaydi u. Bu odamni yasagan narsasi, bu bandaniki emas, men odamni yasagan narsasini aytyapman. Endi Alloh taoloni gapirishligi bir vaqtda o'zida telefon qilgan ham bitta odamga qilar yo to'rttasiga anaqa nima qilar? Nima deydi anaqa? Gruppovoy qilar. Alloh taolo yer yuzidagi hamma bandasiga bir vaqtda o'zida milliard odam bo'lsa, milliard xil gapni gapira oladi. Sizga o'ziga kerakli gapni aytib, o'sha paytda o'zida sizga o'sha Alloh taoloning gapirishi shunaqa. Uni o'zi biladi. Masalan, sizni hayolingizga bitta narsani solsa, gapirib turib, sizni qulog'ingizga eshittirib qo'ysa, Abduraston ham eshitmayman, men eshitmayman. Menga boshqa narsani o'sha paytda o'zida eshittirish mumkin, xohlasa. Alloh taoloning qudrati gapirishligi shunaqa. Ya'ni harfga, so'zga, qog'ozga yozishga muhtoj emas. Nakim mahluqida bor ersa ey shax, Xudovandim erur andam munazzah. Ya'ni Alloh taolo yaratgan odamlarmidi, mahluqlarmidi, jonivorlarmidi, shu narsalarda nima bo'lsa Alloh taolo shu narsaga muhtoj emas.
Odamda nima ko'rinayotgan bo'lsa, shunga Alloh muhtoj emas. Sifatini birisidir iroda, buni bilgan kishi yetgay muroda. Ya'ni Alloh taoloning keyingi sifati nima ekan? Iroda sifati ekan. Qadalsa bir tikan yo tushsa bir qil, irodasiz emas hech ish yaqin bil. Ha? Barmog'ingga bir tikan kirib ketgan bo'lsa, shu Allohning irodasi bilan bo'ldi shu narsa. Persatga kiyib olmabmanda, mana barmog'imga tikan kirmasdi deysan-u, lekin shuni Alloh xohlagan paytda sen persatga kiymay qo'ygansan. Shu Alloh iroda qilgan shuni. Agar mo'ri qo'yar yer ustiga po, va agar bir zarracha qum bo'lsa bejo, bulardan yo kichikdir yo ziyoda, emasdir hech narsa beiroda. Dunyoda bir burchagida bir chimali ketyapti, bir qadam qo'ygan bo'lsa, har bitta qo'ygan qadami beiroda, Allohning irodasiz emas. Shu Alloh yurgizyapti shuni. Shuni yurgizyapti Alloh taolo chimalini. U undan kichik dunyoni bir cho'li biyobonda bir qum joydan shamolda jilgan bo'lsa, Alloh taolo shamolni jo'natashini jildirtashini. O'sha qumni ham Alloh boshqaryapti. Shu darajada Allohning qudrati ilohiysi. Mashi ishlardan kichikmi yo kattami, emasdir benimarsa beiroda. Hech bir narsa Allohning irodasiz bo'lmaydi. Sifatini birin takvin demişler. Xudodan xalqqa ro'zi barcha ishlar. Ya'ni bir sifati takvin, irodadan keyin takvin sifati ham bor. Alloh taolodan hamma ishlar bandaga rizq. Uni umrimi, uni kasb-korimi Alloh taoloning bergan ro'zisi, ya'ni ko'rish kerak shu odam. Yaratdi kim nechuk bizni-yu sizni-yu bizni, taqiq xalq etdi bizni, fe'limizni, o'zimizni yaratdi. Hammamiz o'xshaymiz. Bir qaraganda hamma o'xshaydi odam. Mana yaxshiroq qarindosh bo'lsangiz, lekin farqini bilasiz. Endi xarakter har xilda. Ikkita quloq, ikkita ko'z, ikkita burun, nima, burun, oyoq hamma bor. Erkaklik ham hamma, lekin xarakter har xil, ovoz har xil. Bir odamning tushunayotgan tushunchasini boshqa odam tushunmaydi. Birovga bir og'iz aytsa tushunadi, birovni urib ham tushuntira olmaysiz. Agar chandiki qo'ymas erkimizga, beribdir ixtiyoriy juzimizga. Lekin qarang, shunga bilib oling deydi. Alloh taolo bizga ixtiyor bermasdan, qonimiz bizga quloq solmasdan aylanadi. Yuragimiz bizga quloq solmasdan uradi. Og'rigan yerimizni o'zimiz to'xtadi deb to'xtata olmaymiz. Lekin shunday bo'lsa ham, alaykum assalom. Lekin keyin ko'rishamiz, o'tiraylik. Lekin shunday bo'lsa ham bizga bir oz ixtiyor berdi Alloh taolo. Ozgina ixtiyor berdi. Qanday ixtiyor berdi desa, o'sha Alloh taolo jannatni, do'zaxni yo'lini ko'rsatib qo'ydi-yu. Endi qulog'imizdan so'dirab sen jannatga kiradigan ish qilasan deb majburlamaydi. Sen do'zaxga kiradigan ish qilasan deb majburlamaydi. Ixtiyorni o'zimizga berib qo'ydi. Munosib ish erur yo nomunosib, ani qilmoqqa banda bo'ldi kosib. Endi u yaxshi ishmi, yomon ishmi, hammasini Alloh yaratib qo'ydi. Yaxshilikni ham, yomonlikni ham yaratdi. Irodani ham berdi, aqlni ham berdi. Endi o'zi hammasi bizni hamma yo'lda yaratdi-yu, shu yerda bir oz nima qildi? Bizga ixtiyor berdi endi. Takvin, ixtiyor berdi. Ha. O'shancha ixtiyoriy juz'dan boz topar banda jazo yo ko'p qilsa yo oz. Ashi ene o'zini ixtiyori bilan o'sha qilgan ishiga yo mukofot oladi yo jazo oladi. Yo jannatga bo'ladi yo do'zaxga bo'ladi. O'zi tanlagan yo'li bilan endi. Nakim rizqiki bo'lsa shaybi balo, yaratibdir ana vojib taolo. Haromiydin vali man etdi bizni, beribdir ixtiyoriy juz'imizni. Qarang. Haromni ham Alloh yaratdi, cho'chqani ham Alloh yaratdi, boshqani ham hammasini yaratdi, yaxshiliklarni ham yaratdi. Va bizga ixtiyorni qo'yib qo'ydi. Mana o yo'l jannatning yo'li, mana o yo'l do'zaxning yo'li deb qo'ydi. Va bizga ixtiyorni berdi-yu, haromdan ham qaytarib o'zi ogohlantirib qo'ydi, halolni ham aytib qo'ydi va ixtiyorni o'zimizga berib qo'ydi. Lekin shu yerda ehtiyot bo'lingki, Xudo o'zi ixtiyorni berib qo'ygan bo'lsa, o'zi bizga o'zi xohlayapti ekanda demang. Chunki Xudo rozi emas isyonimizga, rizosidir ani ihsonimizga. Lekin o'zi Alloh taolo men roziligimni olaman desanglar, endi men haromga yurmanglar deb qo'ydi. Shuning uchun Alloh taolo bizni isyonimizga rozi emas, bizni ihsonimizga, ya'ni Alloh taolo xohlagan, yaxshi ko'rgan ishlarni qilishimizga Alloh taolo nima ekan? Rozi ekan. Endi shu yerda kishi rozi desa isyon qilurg'a, a'imma hukmidir kofir bo'lurg'a. Asha haromni ham Alloh o'zi yaratgan-u, menga asha ixtiyorni berdi-yu, meni taqdir qilib asha yo'lga solib qo'ydi-yu Xudo o'zi. Deb o'sha haromdan qaytmay yurilaveradigan bo'lsa, yo'q bo'lmasam asha haromda o'zi Alloh xohlagan degan odam, Alloh taolo o'zi xohlagan uchun yaratgan degan bo'lsa, shu odam kofir bo'ladi deyapti. Aimma degan to'ra mazhabning olimlari ham gap shu deyapti. Imom Azam, Hanafiymi, Imom Malik, Imom Maturidi, nima yana deydi? Malik, Hanbali, to'ralasi Shofiy, hammasini gapi shu. Banda Alloh taolo o'sha o'zi harom ishga rozi degan odam kofir bo'ladi deyapti. Shu.
Xudo zulm etmadi hech bandalarga, vali tuz yo'lni ko'rsatdi alarga. Alloh taolo bandalarga zulm qilmadi. Yaxshi yo'lni ham, yomon yo'lni ham ko'rsatib qo'ydi. O'shal xalqiki tuz yo'ldan toyarlar, alar o'z jonlariga zulm etarlar. Kim o'sha Alloh ko'rsatib qo'ygan to'g'ri yo'ldan chiqib ketadigan bo'lsa, o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi. Azob etsa bu olam yo bu olam erur bul adil ey farzandi odam. Agar Alloh taolo bu dunyoda bir azob bersa boshimizga, bir yomonlik yetkazsa, bir musibat yetkazsa, yo qiyomatda jazolasa, u tomoni ham bu tomoni ham Allohning adolati, shuni bilib qo'ydi. Men Xudoga nima yomonlik qiluvdimikin demagin dedi. Alloh taoloni seningga boshingga solgan hamma ishi adolati. Seni kasal qilib qo'ydimi, yo bu senga yaxshilik berdimi, yo yomonlik berdimi? Seni nazaringda yomonlikka o'xshagan musibat berdimi? Hammasi Alloh taoloning adolati. Ya'ni seni ashunga loyiqliging degani bu. Adolati degani. Nafssiz xalq erur yozi nafasdir. Aning o'z mulkidir, hech zulm emasdir. Nafas oladigan narsami, benafas narsami? Hammasini Alloh o'zi yaratdimi? O'zi yaratgandan keyin sizni dunyoga kelishingizga sababchi bo'lgan ota-onangizki ustingizdan qancha haqdor? Mana anta va mali abika dedi payg'ambar alayhisalom. Sen ham moling ham otangning mulki dedi. Xohlasa molingni yeb, orqasidan seni sotib yegani ham haqqi bor dedimi? Otam odamni dunyoga ota-enani sababidan kelib qolishiga sababchi bo'lgan ota-ena qanchalik haqdor bo'lib turibdi-yu, uni yo'qdan bor qilib yaratgan Alloh taolo erta qachon haqdor edi bu odamga? Uni nimaiki o'sha odamni boshiga solgan bo'lsa, u nima ekan? U zulm emas, Alloh taoloning zulmi emas u. O'zini mulkida ustiga qilayotgan ishi. Agar avf aylasa ul fazlidir ul, o'z fazlidir ul, budur sidqing, ixlosing budur yo'l. Endi Alloh taolo kechirib yuboraman desa gunohlarimizni, o'zini fazli, Alloh taoloning rahmdilligi. Bu bizning ixlosimiz shunaqa bo'lishi kerak. Yetar biz omiylarga buncha bilsak, tutib mahkam bo'yinsunsak, egilsak. Biz o'zi bir omiy ilmsiz odammiz deb bechara shuncha olim odam shu gapni aytyapti. Biz omilarga, biz ilmsizlarga mana shunchalik bilsak yetadi. Shu Alloh taoloning 8 sifatini shunchalik bilsak bo'ladi. Endi mana shu mahkam ushab, Allohga bo'ysunib, yurgan yo'liga yo'lib, tavba qiladigan yerga tavbamizni qilib shaqsak bizga yetadi. Jamoat ahli sunnat tuzgan yerlar, dedinglar turfa nozikdir bu yo'llar. O'sha ahli sunnat va jamoatning yo'lini tuzgan ustoz olimlar aytdiki, bu yo'l apasning yo'li. Turfa nozik degani odashib ketish oson bo'lgan yo'l deyapti. Ehtiyot bo'lmasang shayton odashib ketib qoladi. Ulug' yo'lni qo'yib o'lguncha ey yor, qadam qo'ymay toyar yerlarga zinhor. Shuning uchun ulug' yo'l, to'g'ri yo'l turganda har xil tomonlarga ketib, o'zing adashtirib, hayolingni, fikringni, aqidangni buzib qiylab yurmasdan, mana mahkam mana aytilayotgan gapni ushagin deb So'folloh hazratlari shuna debdilar. Alloh taolo bu kishini rahmat qilsin. Mana shu bizni islomni haqiqiy bir aqidasini shuna chiroyli qilib tushuntirib qo'yganda. Buni tushunmasdan she'r qilib yotib olib aytib yuradi-yu, lekin buni agar sharhlab tushuntiradigan bo'lsangiz, bu katta ilm bu. O'shuning uchun oldingilar Qur'onni yodlatgan nimalarda, anaqa hujralarda Qur'onni yodlatib bo'lib, qori bolalarga shuni ham yodlatib qo'ygan. Qur'onda asl mag'zi bu, ya'ni o'sha ichidagi ma'nolarni, hadislarning ma'nolarini beradi deb shuna degan. Alloh taolo bu kishini rahmatiga olsin. Bizni amal qilishni nasib qilgan bo'lsin. Va sallallohu taala ala xayri xalqi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajmain.